keyinchalik unga o'zini radnoyini o'rnatib bo'lmaydi. Birli sparklarda akalar mana shu richak plastmassadan bo'ladi va bu juda ham tez sochilib ketadi. Menda ham sochilib ketgan, shuning uchun koja chexolcha kiydirib qo'yganman. Ustalar ko'pchiliklari bu yerga Captiva richak o'rnatishni tavsiya qilishadi. Elektrik ustalar o'rnatishida ozgina elektrikli ishlari bor. Mana bu svetkalar kechga yonib turadi va mana bu tugmasiga odatda ko'pincha ustalarimiz signal ulab berishadi va buni o'rnatish jarayonida mana bu richak ozgina kesiladi. Shuni hisobiga richagingiz Captiva richag o'rnatganda ozgina pastroq bo'lib qoladi. Keyinchalik unga o'zini richagini radnoyini o'rnatib bo'lmaydi. O'zinikidan o'rnataman deydigan akalarimiz bo'lsa, o'ziniki shunchaki olinib, o'rniga mana bunaqa o'zini radnoyini shunday o'rnatib qo'yishadi. Spark radnoy skor richagi akalar ikki xili bor ekan. Ko'rishinglar mumkin. Avtolux katta ko'rgan do'konda, Kattaqo'rg'on shahrida, Eski shahar bayroqda shundoqqina yonginasidagi do'konda bu narsani ko'pchilik do'konlardan topish qiyin akalar. Kelarasizlar Avtolux katta ko'rgan do'konda narxlarni bilish uchun albatta nomer yozib qoldiramiz. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Spark avtomobili va unga doir foydali ma'lumotlar uchun bizga obuna bo'lib qo'yinglar, bizani kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarga mana shunaqa ehtiyot qismlar avtomobilga xizmat ko'rsatish bo'yicha foydali ma'lumotlarni berib boramiz.